Farzand, birodarlar, bu Alloh subhanahu va taolodan bo'lgan ne'mat. U ne'matni Alloh kimlarga beradi va kimlarga bermaydi? Birovlarni berib imtihon qilsa, birovlardan olib bermasdan imtihon qiladi. Shuning uchun har kim o'ziga berilgan narsaga qanoat qilib kifoyalanishligi kerak bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, ittaqil maharima takun a'badan nas varda bima qasamallohu laka takun aghnan nas dillar Abu Hurayra radhiyallohu anhu hadislarida. Alloh harom qilgan narsadan saqlaning, eng yaxshi ibodat qiladigan bandaga aylanasiz. Varda bima qasamallohu laka takun aghnan nas. Alloh o'zi qismat qilib bo'lib bergan narsaga rozi bo'ling, odamlarning ichida eng boyiga aylanasiz dedilar. U farzand ham bir nasiba. Boylikdan biri u ham. Bo'lsa alhamdulillah. Bo'lmasa boshqa birovni bolasini bola qilib olishlik bu shariatda to'g'ri emas. Shariatda to'g'ri emas. Bolani tirik yetim qilishlik bu. Farzand o'zini otasini bilishlik, o'zini ota-onasini bilishligi kerak bo'ladi. Va ana shularning mehrini olib o'sishligi kerak bo'ladi. Hattoki agar kimda farzand bo'lmasa, ota-onasi yo'q birovni ham o'ziga o'g'il qilib olishligi mumkin emas. Farzand qilib falonchining bolasi degandek. Sabab bu mumkin emas. Bunga Nabiy sollallohu alayhi vasallam hayotlaridan holat borki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zlarining vaqtlarida payg'ambarlikdan oldin Zayd ibn Haritha radhiyallohu anhu o'zlariga o'g'il qilib oladilar. Zayd ibn Muhammad bo'lgan. Hatto ikki payg'ambar bo'lganlardan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallamga oyat tushadi. Ud'uhum li abaihim. Ularni otalarini otimidan chaqiringlar. Ya'ni nisbat otasiga bo'lishlik kerak. Shundan keyin Zayd ibn Haritha Zayd ibn Muhammaddan qaytib Zayd ibn Harithaga aylandi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Man intasaba ila ghayri abihi fa alayhi la'natullah." Kimki o'zini otasidan boshqa birovga o'zining nisbatini berib, "Men palonchining bolasiman" desa, unga Allohning la'nati bo'lsin dedilar. Demak, o'z otasidan boshqa birovga intisob qilishlik mumkin emas. Shuning uchun yetim boqishlik bu katta fazilat. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, ana va kafilul yatimi kahatayn. Man bilan yetimni kafillikka olgan odam mana shunday bo'ladi deb ko'rsatkich barmoqlari bilan o'rta barmoqlarini bir-biriga mana shundoq qilib yaqin qilib orasini ochadilar. Ya'ni juda yaqin degan ma'noda jannatda. Jannatda birga bo'ladi degan ma'noda. Juda fazilatli amal bu. Lekin u degani o'zingga o'g'il qilib ol degani emas. Yetimni kafillikka olib, yeb ichishiga qarab ilm tarbiyasiga, ma'rifatiga, xulq e'tiboriga, ya'ni xulqlariga, tarbiyasiga e'tibor berib, katta qilib, hayotda o'zini eplaydigan darajaga yetgandan keyin uni qo'yib yuborish kerak. O'zi xohlagan hayotda yashasin, alhamdulillah. Tarbiya berilgandan keyin o'zi xohlaganicha yashasinlar yo'g'iga. Shuning uchun xalqda bir yomon gap borki, yetim qo'zi boqsang, og'zi burning moy bo'lar. Yetim bola boqsang og'zi burning qon bo'lar degan yomon laqab yomon bir maqol bor. Bu yomon maqol juda. Bu yaxshilikdan to'sadigan maqol. Bizda musulmonlarda bunaqa maqol bo'lishligi mumkin emas. Yetim bola boqishlik bilan og'zi burun qon bo'lmaydi inshaalloh. Agar o'sha yetimga haq berilsa. Bizda yetimlarni qanaqa boqadi? Yetimni oladi, boqadi, ertasiga uni xorlaydi. Men seni boqqanman. Deb ishlatadi. Quldek xizmatkor qilib oladi o'ziga. Shundan keyin u yetim xorlaydi de. Yetimmi bunaqa xorlashlik mumkin emas. Balki u yetim qiyomatdagi ajr uchun boqiladi, faqat dunyodan o'ziga xizmatkor qilib olishlik uchun emas. Shuning uchun bu narsa mumkin emas, lekin mana shu birodarni akasi agar ukasini bolasini boqaman desa kelajakda kattaroq bo'lganda o'shani uyida yashasa bo'ladi. Xossatan onasini bir ya'ni akasini ayoliga mahram bo'lishligi uchun ana shu akasini ayolini
opası yoki singlisi bo'ladigan bo'lsa, 2 yoshga yetmasdan turib emizib qo'ysa, ya'ni keneysiga mahram bo'lib qoladi. Jiyanidek bo'lib qoladi. Ya'ni aytaylikki, bir odamning ayoli bor. Ana shu ayoli boshqa bir bolani o'ziga mahram qo'yishlik uchun yo o'zini emizish kerak, yoki o'ziga qarindosh bo'lgan opasi yoki singlisini emizsa, yoki o'g'il bo'lib qoladi o'zini emizsa, opa singlini emizadigan bo'lsa, unda jiyani bo'lib qoladi. Lekin 5 marta to'yib emizish kerak. 5 marta to'yib emizish kerak. Shunda 2 yoshgacha, 2 yoshi orasida 2 yoshga to'lguncha 5 marta to'yib emsa, alhamdulillah mahramu bo'lib qoladi. Shu mana mana shuni uyida jiyani sifatida yuraveradi. Lekin bolam deb etmaydi uni. Odamlarga o'g'lim deb etmaydi. Bolani tiri yetim qilishni mumkin emas. Xizmat bobidan kelajakda bir xizmat qilib qolar. Uyimizga bemalol kirib chiqib yursin. U bu xizmatini qilib turadi opasini yoki kenayisini degan ma'noda masalan. Mahrami bo'lib qolsa, birga safar qilishlik, shunga o'xshagan bir hojatli narsalar bo'ladigan bo'lsa, yaqin bo'lib qolishlik uchun yaxshi shunaqa qilinsa, lekin o'g'il sifatida bo'lishligi bu to'g'ri emas. Allohu a'lam.